Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Erta tongda och qoringa iliq suv ichish tavsiya etiladi. Qadimgi Xitoy tibbiyotida biz ichadigan suvning harorati tana haroratimizga muvofiq bo'lishi lozimligi haqida ta'kidlangan. Shunday qilib tongda iliq suv ichishimiz uchun 5 ta sabab. 1. Agar sizni bosh og'rig'i tez-tez bezovta qilib tursa, 1 stakan suv doridan yaxshiroq yordam beradi. Organizmingizni suv ichishga o'rgatib olsangiz, bu og'riqlarning oldini olishingiz mumkin. 2. Iliq suv qon aylanishini yaxshilaydi. Shuning uchun sport bilan shug'ullanishdan oldin ham suv ichish tavsiya etiladi. 3. Iliq suv muntazam ichib turilganda terining holati yaxshilanadi. Bu esa yaqin vaqt ichida yuzingizdagi husnbuzarlarning yo'qolishiga olib keladi. 4. Limon qo'shilgan iliq suv esa organizmdan ortiqcha toksinlarni chiqarib, ozishga yordam beradi. 5. Iliq suv organizmni kislorod bilan ta'minlaydi, moddalar almashinuvini yaxshilaydi va kishining umumiy holatiga ta'sir qiladi. Yuqoridagi sabablar tufayli organizmni tongda 1 stakan iliq suv ichishga o'rgatish foydali hisoblanadi. Shunda 1 hafta o'tiboq o'zingizni sezilarli darajada yaxshiroq his qila boshlashingizni payqaysiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.